Assalomu alaykum barchangizga. Bugun sizlar bilan tongda erta turishning afzalliklari, buni psixologik tomondan qanchalik foydali va qanchalik samarali ekanligi haqida suhbatlashamiz. To'g'risi juda ko'pchiliklar so'raydi. Qanaqa qilib muvaffaqiyatga erishish mumkin? Qanaqa qilib hayotni go'zal qilish mumkin? Qanaqa qilib maqsadlar qo'yish mumkin? Qanaqa qilib ulguraman? Qanaqa qilib ulgurasiz? Bu kabi savollar juda ham ko'plab beriladi. Hammamiz hozirgi kunda vaqt yetishmasligidan vaqtimizni tig'izligidan hammamiz har doim jar solib ta'kidlab yuramiz. Voy vaqtim kam, voy vaqtim yetmayapti, voy qanaqa qilib ulguraman. Misol uchun o'zingiz sizda ishlang deyilganda juda ko'pchiliklar vaqtim yo'qda kuni bo'yi ishlayman. Xo'sh, kuni bo'yi ishlasangiz yoki o'qishingiz ko'p bo'lsa yoki uy xizmatlarida kelin uy bekasi bo'lsangiz, uy xizmatlari bilan vaqt ajrata olmayotgan bo'lsangiz, har kuni atiga yarim soat ertaroq turishni yo'lga qo'ying. Yoki yarim soat bo'lmasa 1 soatga o'ting. Sekin-sekinlik bilan. Qancha ertalab erta turgan vaqtingiz, shuncha ishlarga ulgurishga vaqtingiz bo'ladi. Ya'ni o'z ustingizda ishlashga. Va buni o'z aslida erta turishi nima afzalliklari bor? Erta turgan vaqtimiz, olimlarning ta'kidlashicha, bizning miyamiz juda ham sergak. Barcha informatsiyalarni yaxshi qabul qiladi. Har qanday narsalarni tezda ilg'ab, tezda eslab qoladi. Shu sababdan erta turish foydali. Vaqtni boshqarish bo'yicha esa siz kuniga 1 soat erta tursangiz, 1 hafta davomida 7 soat, ya'ni 1 kunda qilinadigan ishni amalga oshirgan bo'lasiz. Siz o'zingizga, o'z ustingizda ishlashga vaqt ajratgan bo'lasiz va eng afzal tomoni, men uchun juda ham yoqadigan tomoni, sizni ertalab hech kim bezovta qilmaydi, telefoningiz jiringlamaydi. Hech kim sizni xolas bezovta qilmaydi. Bu tomonlama juda ham zo'r. Shu sababdan ham tongda erta turib shug'ullanishni, o'z ustimda ishlashni, sport bilan shug'ullanishni yoki toza havoga sayrga chiqishni juda ham yaxshi ko'raman. Va bu narsa rostdan ham hayotimizni, hayotimni yanada kundan-kunga yaxshilashimda yordam beradi. Ertalabdan sizni chalg'itadigan voqealar ham bo'lmaydi. Va psixologiyada erta tongda, erta saharda turilganda butun potoklar ochiq bo'ladi. Buni har qanday informatsiyangiz kosmosga juda ham tez yetib boradi va sizga juda tez yetib keladi. Niyatlaringiz amalga oshishi tezlashadi. To'siq bo'ladigan hech narsa bo'lmaydi. Bu umumiy ma'noda. O'z aslida erta turganingizda yana nima foydalari bor? Erta turishimiz. Erta turishimiz yana bir zo'r foydalaridan biri. Siz o'sha sport bilan shug'ullanishingiz mumkin bo'ladi. Maqsadlaringizni yozishingiz mumkin bo'ladi. Meditatsiyalar, yana deylik, shu kabi psixologik mashqlar va jimjitlik praktikasini, jimjitlik amaliyotini amalga oshirishingiz mumkin. Jimjitlik amaliyoti bu tinch o'tirgan holatda hech narsa haqida o'ylamasdan fikringizni, diqqatingizni bir joyga qo'yib, jim o'tirish, hech narsa bezovta qilmasligi kerak. Lekin tabiat qonunida bo'lsa, bu narsa juda ham zo'r, juda ham effekt kuchli bo'ladi. Buni 5 daqiqadan boshlashingiz mumkin. Atiga 5 daqiqadan boshlab, sekin astalik bilan oshirib borganingizda, men ishonaman, juda ham zo'r natijalarga chiqishni boshlaysiz. Anglashingiz tezlashadi. Atrof muhitni, bo'layotgan voqealarni his qilishingiz tezlashadi. Va yanada yaxshiroq anglashni boshlaysiz. Meditatsiyalar bilan shug'ullanishingiz mumkin. Meditatsiyalarni ham aynan tongda butun kuningizni timsolini yaratish uchun foydalanishingiz mumkin. Tongi meditatsiyani butun tanangizni barcha yomon negativlardan tozalash uchun foydalanishingiz mumkin. Tongi meditatsiyalarda, yana tongi meditatsiyalarda oldinda kelayotgan hayotingizni rejalashtirish, ularni vizualizatsiya qilish, ya'ni ko'z oldingizga keltirish bilan shug'ullanishingiz mumkin. Va undan tashqari yana tongda aynan tez yurish bilan shug'ullanganingizda yoki yugurganingizda, umuman toza havoda sayr qilganingizda ijobiy affirmatsiyalar, ya'ni ijobiy fikrlarni aytib, ijobiy ta'kidlarni qaytarib yurishingiz mumkin. Affirmatsiyalarni ham iloji boricha o'zingizga mos va hayotingizni yaxshilaydigan, sizni hozirgi kuningizni yanada yaxshiroq qilib bera oladigan meditatsiya va affirmatsiyalarni aytishingiz mumkin. Bu kabi affirmatsiyalarni siz internetdan yoki bo'lmasa turli
saytlardan topishingiz mumkin yoki siz o'z holatingizdan kelib chiqqan holatda o'y fikrlaringizni transformatsiya qilib o'zingiz uchun yangi affirmatsiyalar yozishingiz mumkin. Bularni barchasini siz erta tongdan amalga oshirishga ulgurasiz. Odatda bizni nima qiynaydi? Odatda bizni qo'ng'iroqlar, telefonlarni tinimsiz jiringlashi, kun davomida nimadir qilmoqchi bo'lsangiz, kimnidir nimadir ish buyurishi yoki ishxonada yangi ish olishingiz yoki qo'ng'iroqlar, bu kabi narsalar sizni o'zingizni ishlashingizga doim xalaqit qiladi. Aynan tongda turib, mana shu vizualizatsiya, meditatsiya, affirmatsiyalar bilan ta'kidlab shug'ullangan vaqtingiz, sport bilan shug'ullanganingizda buni hammasi hayotingizni yaxshi tomonga o'zgartirishga xizmat qiladi. Undan tashqari, ko'pchilik insonlar kitob o'qishga vaqti bo'lmaydi. Yo'q, qayoqda vaqt deydi. Kitob o'qing desiz, qanaqa qilib vaqt topaman, u narsaga qayoqda vaqt deydi. Aynan siz atiga 10 daqiqangizni har kuni tongda erta turganingizda kitob o'qishga sarflasangiz, kuniga deylik 5-6 varoqdan kitob o'qiganingizda ham bir oyning ichida bitta kitobni, balkim 2-3 kitobni ham o'qib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, yoki kam varoqligiga qarab. Bu ham sizni maqsadlaringizga yetishishingizda, maqsadlaringizni yanada aniq bilishingizda yordam beradi. Albatta, kitob o'qiydigan bilan kitob o'qimaydiganlarni fikrlash tarzi, tasavvurlari bir-biridan ancha farq qiladi. Anglashi, dunyoqarashida ancha farq bo'ladi. Shuning uchun ham aynan tongda o'qilganda esa kitoblar juda ham sizga samarali yordam beradi. Va yana yaxshi praktikalarimizdan biri, ertalab o'sha o'zingizni ustingizda ishlash bilan shug'ullanganingizda albatta ko'proq suv ichishingiz, tongni suv bilan boshlashingiz. Bu esa informatsiyalarni yaxshi qabul qilishingizga yordam beradi. Tongda yaxshi kayfiyat bilan boshlanganda tongingiz va o'sha narsa kuningizni a'lo darajada o'tishini ta'minlab beradi. Har bir ishingizni oldindan rejalashtirib olishga imkoniyatingiz paydo bo'ladi. Sizda oldingi kun, ya'ni kelayotgan kuningizni rejalashtirib olish, unda nima ishlar qilishingizni aniqlashtirib olishingiz muhim bo'ladi va bu narsaga imkoniyat yaratiladi. Yana bir narsa, odatda mana shu erta turish bo'pti, erta turishga ham harakat qilishingiz mumkin. Lekin joyingizdan, aynan to'shagingizdan turish juda ham qiyin bo'ladi. Xo'sh, qanaqa qilib tez tura qolishingiz mumkin? Budilnik, ya'ni budilnik jiringlashi bilan siz tezlikda o'rningizdan turib, iloji boricha turib, birinchi o'rinda qiladigan ishingiz tish yuvish bo'lsin. Barcha uyqungizni shunaqa ham tarqatib yuboradi, esiz tetiklashib uyog'iga suv ichib ko'rishingiz mumkin, uyog'iga tezda ko'chaga, sayrga, toza havoga chiqishingiz mumkin. O'shanda sizni tanangiz aktivlashib, faollashib, uyqungiz qochib ketadi. Bu esa sizni o'sha ustingizda ishlashingizga imkoniyat yaratadi. Iloji boricha tong sahardan yotgan holatda to'shakda yoki yotoqxonangizda meditatsiyalarni qilmasligingizni tavsiya qilaman, sababi bu qaytib uxlab qolishingizga ta'sir qiladi. Shuning uchun ham aynan buni o'tirgan yoki turgan holatda bajarishingiz tavsiya qilinadi. Qancha ko'p maqsadlaringiz bo'lsa, qancha ko'p orzu-niyatlaringiz bo'lsa, bu sizni uzoq umr ko'rishingizni ta'minlab beradi. Shuncha ko'p yashashga bo'lgan ishtiyoqingiz uyg'onadi. Ko'p orzular varoqlarda qolib ketmasligi uchun ham aynan biz erta turishimiz. Erta turgan odam har doim ko'p uxlaydiganlarga qaraganda ishi unumli bo'ladi, juda ham ko'p narsalarga ulguradi. Lekin yana bitta bu masalani bitta nima deydi, lekin tomoni bor. O'zingiz bilasiz, hamma joyda ta'kidlashadi, kamida 8 soat uxlash kerak, kamida 9 soat uxlash kerak, tana dam olishi kerak, tana dam olmasa charchab qoladi degan kabi bu kabi gaplarni juda ham ko'p eshitamiz. Aynan shunaqa holatda nima qilish kerak? Bizni ongimiz shunaqa ham bir qudratli, aqlliki, barcha buyruqlaringizni osonlikcha qabul qilib bajaraveradi. Buning uchun, demak, uyquga yotishingizdan oldin, nechida yotishingizdan qat'iy nazar, ertalab men tetik uyg'onaman, mana shu uxlagan 4 soatim, mana shu uxlagan yoki deylik 5 soatim yoki 6 soatim menga tetiklik beradi. Shu uyqum orqali xuddi 9 soat uxlagan insonni quvvatini olaman va bundan juda ham minnatdorman deb uxlasangiz, ertalab rostdan ham, hattoki budilnikdan oldin uyg'onishingiz mumkin va tetik holatda. Bu sizni erta turishingizda yordam beradigan yana bitta texnika. Albatta, yuqorida aytib o'tganlarimni hayotingizda sinab ko'rishingizni so'rab qolaman va hayotda muvaffaqiyatga erishishingizda
Mana shu texnikalar aynan erta tongdan 1 soat atiga 1 soat oldin turish bu sizni muvaffaqiyatga yetaklash haqida yana bir bor ta'kidlab o'taman va ushbu texnikalarni bajarganingizda o'zingizda nimadirlarnidir his qilsangiz albatta biz bilan bo'lishib va ushbu audioni yaqinlaringizga ulashishingizni so'rab qolaman. Diqqatingiz uchun, e'tiboringiz uchun tashakkur. Sizlar uchun Active Life kanali psixologi Zamira Xolboyeva.